Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Sherzodbek o'g'lim, assalomu alaykum. 3 kundan buyon oltin kutayotgandik. Xalqimizning ko'ngliga g'oliblik kayfiyatini ulashdik. Man paralimpiyada 2-chi oltin medalni qo'lga kiritganing bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimiz bayrog'ini baland ko'tarib ko'pchilikda oltin tovlanganda sen qancha quvongan bo'lsang, men ham butun xalqimiz ham sendan xursand bo'ldi. Braziliyada tilla olganding, Tokioda ozginagina omading chopmaganda, lekin Parijda albatta birinchi bo'laman deb harakat qilding. Mana shunday yuksak maqsadlarni dilingda joylab qattiq intilganing bu natija. Yuqori shohsupaga chiqding. Sen allaqachon tarixga kirding. Albatta kelgusida o'z ortingdan katta-katta chempion shogirdlarni ham yetishtirasan deb ishonaman va to'xtab qolmashing kerak. Rahmat. Duo qilib turgan ota-onangga, barcha yaqinlaringga, yoningda turgan murabbiylarga mandan salomlarimni yetkazib, yana bir bor tabriklayman. Toshkentda ko'rishguncha sog'omon bo'l bolam. Rahmat, hurmatli prezident. Kecha Otabek akam, Shahnoza opam ham shu yerda edilar, sizni salomingizni yetkazdilar. Bu men uchun yubordim-da, oldilaringga turib bir dalda bo'lsin dedi. Ha, Diyora ham shu yerda edi. Rahmat sizga. Bizga mana shunday shart-sharoitlarni yaratib, bizni qo'llab-quvvatlab turib, duo qilib turdingiz. Men buni tatamin ustida his qilib turdim. Juda katta motivatsiya bo'ldi men uchun. Bu oltin medalim men uchun juda kerakli edi. O'z ustimda ishladim. Rahmat ishonch bildirganingiz uchun. Jonajon, O'zbekistonda tug'ilganimdan, shunday prezidentim borligidan faxrlanaman. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Albatta sizlar qahramonsizlar, haqiqatda yuraklaringda mana shunday tuyg'ular bo'lgani uchun va xalqim, mamlakatim, yangi O'zbekistonga mana shunday tuhfalar qilgani uchun masalan minnatdorman. Sog' bo'ling balam. Albatta ko'rsamiz Sherzodbek Toshkentda. Rahmat, hurmatli prezident. Sog' bo'ling. Tabriklayman yana bir marta. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Husnim balam, assalomu alaykum. Sen bugun tunda o'z aqling va harakating bilan jahon sportida yangi tarix yozding desak to'g'ri bo'ladi. Paralimpiya o'yinlarida 3 karra chempion bo'lgan yurtimizdagi ilk sportchiga aylandi. Bu bilan men seni o'zim nomidan, xalqimiz nomidan tabriklayman. 2-o'rinishingda yo'q, sen yadro uloqtirish bo'yicha butun dunyoga yaqqol peshqadam ekanini isbotlading. Paralimpiya rekordini yangilading. Butun dunyo qoyil qoldi bunga. Rio va Tokiodagi chiqishlaringda ham ko'rgandim, lekin Parijda qat'iyating, azmu shijoating juda menga ma'qul bo'ldi. Yangi darajaga ko'tarilganiga guvoh bo'ldim. Men har safar aytamanku, marrani baland olinglar, marrani baland olding. Natijalar qanday bo'ldi? Bugun albatta Navoiyda katta xursandchilik qilayotgan ota-onangga, kelinim va bolalaringga meni salomingizni yetkazgin. Yoningda turgan murabbiylaringga men rahmatimni albatta yetkazgin. Yana bir marta sizdan balam tabriklayman. Tarixiy voqea bu. Bizda yoshlarimiz nimaga qodir ekanligiga butun dunyo qoyil qoldi va sizlar o'sib kelayotgan yoshlarimizga namunasizlar. Matonat namunasi, qahramonlik, shijoatlik namunasi. Men juda xursand bo'ldim, tabriklayman sizni. Rahmat, hurmatli prezident. 2020-yili Tokioda o'sha oltin olganimda o'zingiz tabriklab, mana sen 2 karra bo'lding. Xudo xolosa 3 karra bo'lganingda ham o'zim tabriklay deganingizda menga bu katta motivatsiya bo'lgan va mana shu motivatsiyani his qilgan holda 3 karra paralimpiya chempioni bo'lishga harakat qildim. Albatta buning uchun sizga minnatdorchilik bildiraman, kattakon rahmat deyman, sababi siz bizni sportga juda ham katta e'tibor beryapsiz. Biz prezidentimizni yaxshi ko'ramiz va O'zbekistonimizga yana ham shoda-shoda oltin medal olishga harakat qilamiz. Yuraklaringda bo'lgan mana shu tuyg'u meni quvontiradi va g'oliblik faqat mehnat orqali keladi. Biz o'zimizni matonatli mehnatimiz bilan hammani hurmat qilishga majbur qilamiz. Mana kecha butun dunyo tan oldi. Hozirgi yangi O'zbekistonda farzandlari nimaga qodir ekanligi isbotlading. Niyatimda amalga oshirgan uchun yana bir marta minnatdorchilik bildiraman. Bunda to'xtamaslik kerak va katta-katta marralarga erishishga men ishonaman. Rahmat, hurmatli prezident. Toshkentda ko'rishguncha sog' bo'l bolagina. Rahmat, hurmatli prezident.